Kovlab, manaqa dedi, man kechirmayman, bir xillarni yarashtirmoqchi bo'lsam, yo'q, yarashmayman. Ziyoddin qora akam, Alloh rahmat qilsin, biz yosh bola edik. Bir kun esimdan chiqmaydi hech. Necha yil bo'ldi? 40 yil bo'ladi bunga. Shahstimomda hayit namozida aytdilarki, Alloh rahmat qilsin. Muso alayhissalatu vassalom Alloh taologa duo qilib aytdilarki, "Yo Rabbi, iblis shaytondan ham yomon ko'radiganing bormi?" Bor debdi Alloh taolo. Muso alayhissalomga. Muso kalimulloh, u kishi bevosita gaplashadilar. Shaytondan ham, iblisdan ham yomon ko'radiganing bormi? Bor. Ziyoddin qora aka o'z og'zim bilan eshitdinglarda o'tirib eshitganman. Sahih hadis. Ziyoddin qora akam zaif gapirmasdi bularni. Bor. Kim uzr so'raganda uzrni qabul qilmaganni shaytondan ham yomon ko'raman dedi Alloh taolo. Keliningiz uzr so'rasa bo'ldi bolam deb kechiring. Bolangiz kechirim so'rasa. Bir xilla o'zini bolasi bilan gaplashmay yurar ekan. Sen insonmisan, kesakmisan? Qora aka ming marta uzr so'rasam ham yo'q deyaptilar deydi. E, dadamisan? Siz o'zingiz yoshligingizda ayb qilmaganmisiz? Qani? Avliyo bo'lganmizmi? Hech ham hammamiz har xil ishlarni qilganmiz. Alloh kechiradi-ku. Siz o'zingiz hozir 50-60 yoshda emassiz. 20 yoshingizda ham o'ylang, nima ishlar qilgansiz axir?